Ама ими га ска... Касай! Ебана в рот! Йол юрт нени? А йол да юртту го касмай ми? Армача! Яб твой моб пидеяс! Шаб тенгес! Okay. Yok, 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 Ya. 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 Assalomu alaykum. Mening to'yimga kelgan aziz mehmonlar, joylaring ilohim jannatlarda bo'lsin. Shu abog'im zam Qoraxo'ziyev o'z uyida qo'shnisi bilan spirtli ichimlik iste'mol qilgandan so'ng oralarida kelishmovchilik paydo bo'ladi. Shundan so'ng Qoraxo'ziyev qo'shnisiga bir kulish tushiradi va qo'liga tushib qolgan kastrulka bilan boshiga zarba beradi. Hodisaning guvohi bo'lgan Qoraxo'ziyevning rafiqasi Qo'ziyev va Oypopu tezda xodimlarga xabar beradi. Kyagana kare dekha hai pehli baar sajan ki aankhon mein pyar pehle ke chipde dikhte the. Hozirda fuqaro Qo'ziyev advokatsiz ko'rsatma berishdan bosh tortdi. Вот ведь нет. Вот. Рамбага группа түзгөн биз да. Группага киришет. На. Группага кирип жазышпайт да. Ачып окуп кайтып коюп коюшат. Мына карасаңыз, мына чыгарыш керек да шуларды группадан.